Qimor reklamasidan oldim. Ya, kecha sher deb o'ylaganim karatechi bugun tubanlikdan ham pastroqda ekan-u. Nomi ham, o'zi ham sovuq qimor targ'ibotchisi ekan-ku. Instagramida jonkuyar o'zbek o'g'loni ommaga yurtim bayrog'i uchun kurashaman deb aslida nafsining bayrog'ini quli ekan-ku. Sen yurtim dema. Senga yurt ham tupuradi. Chunki sen va sendakalar minglab yoshlarni o'ldirgan, minglab otalarni qaqshatgan, minglab onalarni yig'latgan. Nomard shoqolsanlar, shakal. Bilib qo'y, aniq qaytadi. Seni ham oilangga qaytadi. Hozir to'xtab, tavba qilmasang, kechirim so'ramasang, seni ham oilangdan buyuk qimorbozlar chiqadi. Hurmat bilan hurmatsiz odamlarga.